Bugun tongi soat 5lar atrofida Norinning Jumg'al rayonida yer ko'chki bo'ldi. Bu haqda Favqulodda holatlar ministrligidan bildirishdi. Ma'lumotga ko'ra, Mingqush-Iraqi Mingqush avtoyo'lining 3-4 chaqirimida taxminan ko'lami 80 ming metr kub bo'lgan yer ko'chkisi sodir bo'lgan. Natijada 1500 metr kub yer ko'chib avtoyo'lga tushgan. Jabrlanganlar yo'q deb aytiladi ma'lumotda. Fuqarolar uchun bu yo'ldan boshqa 3 chaqirim uzoqlikda aylanma yo'l bor ekanligi bildiriladi. Hozirda Favqulodda holatlar ministrligining xodimlari ko'chki bo'lgan joyda ish olib bormoqda. Jo'g'org'i Kengashning ijtimoiy masalalar, bilim, ilm, madaniyat va sog'liqni saqlash bo'yicha komitetining raisi Sadiq Sherniyaz egallagan lavozimidan o'z xohishi bilan bosh tortdi. Bu haqda tarmoq komitetining navbatdagi yig'ini davomida ma'lum bo'lganini parlamentning matbuot xizmati xabar qildi. Deputat o'zi a'zo bo'lgan Atamekin fraksiyasi yaqinda tuzilgan parlamentning ko'pchilik koalitsiyasi tarkibiga kirmay qolganini, endi bu komitetni parlament ko'pchilik koalitsiyasiga a'zo fraksiyalardan birining vakili rahbarlik qilishini bildirdi. Shu sababli u o'z xohishi bilan komitet raisligidan bosh tortish qaroriga kelganini qo'shimcha qildi. Aravon rayonidagi dehqonlar xurmoni bahosi o'tgan yilga nisbatan 2-3 marta arzonlab ketganini aytishmoqda. O'tgan yili xurmoning bozor bahosi 50-60 so'm bo'lsa, bu yil 20-30 so'mga arzon sotilganini aytishmoqda. Narxlarning arzonlashi dehqonlarni xavotirga solmoqda. Olib sotarlar esa narxlarning tushishiga chet o'lkalarga yetkazish chiqimlari ko'pligi sabab bo'lmoqda deyishadi. Qozog'iston Rossiyagacha eksport qilamiz. Boshqa o'lkalarda Qirg'iziston xurmosi sifati bilan ajralib, narxi ham qimmat turadi. Biroq olib borishga chegaradan o'tkazishga mablag' kerak, deyishdi dehqonlar. Iqtisodchilar esa O'zbekiston chegarasi ochilsa, meva-chevalarning bahosi ham arzonlashi mumkin deyishadi. Ta'kidlab o'tsak, bu yil Aravondan 350 tonnadan ortiq xurmo chet o'lkalarga eksport qilindi. Bu yil rayon bo'yicha 637 tonna xurmo terib olindi. Bu yil O'sh oblastidagi yo'llarning qishga tayyorgarligi uchun 2 marta ko'p mablag' ajratildi. Bu haqda Intimaqa O'sh Saritash Irkeshtam avtoyo'l boshqarmasining o'rinbosari Abdumitalib Eseng'ulov bildirdi. Hozirda qishki mavsum uchun 5600 tonna qum, 200 tonnaga yaqin tuz va 2180 tonna shlag olingan. Eseng'ulov ta'kidlashicha, yo'llarning qishga tayyorgarligi davlatdan umumiy 2.510.000 so'm ajratilgan. Bu o'tgan yilga nisbatan 10% ga ko'p. Shu bilan birga yo'llarni qordan tozalovchi texnikalarga yonilg'i modda ham ko'proq ajratildi. Umumiy 64 texnika ajratilgan. Bo'lingan mablag' O'sh Irkeshtam yo'li, Aravon, Qorasuv, Novqat rayoni va O'sh shahridagi yo'llar ta'mirlanadi. Janubiy hudud kardiologiya markazi ta'mirga muhtoj. Mazkur markazga qo'shimcha 3 qavatli bino o'tgan yili qurilgan edi. Biroq mablag'ning yetishmasligi sababli bugungi kungacha ta'mirlash ishlari bitmagan. Kardiologiya markaziga o'lkaning janubiy hududidagi fuqarolar murojaat qilishadi. Hozirda operatsiyaga muhtoj 5000 dan 7000 gacha odam bor. Bunday vaziyatlarda kardiologiya markazi qanday ish olib boradi? Navbatdagi lavhada ko'rasiz. Jaloboddagi kardiologiya markazi janubiy hududiy deyilgani bilan sharoitlarni qanoatlantirmaydi. Kasallikni aniqlovchi angiografiya tizimi kelganiga 2 yil bo'lgan bo'lsa ham joy yo'qligi sabab ishlatilmagan. 2 yil avval milliylashtirilgan bino hukumatga o'tkazib berilgan. Lekin uning uchun birinchi qavatini ta'mirlash kerak. To'liq sharoit yaratish uchun esa 104 millionga yaqin mablag' sarflanadi. Ekrandu, rengendular o'tpay turgan atayin barit qumdari qo'shiladi. Oşularga xarajat ko'p ketadi ekan. Анан ошо аппарат койгон өзүнө өзгөчө детальдар керек. Бул баягы Кыргызстанда өтө сейрек аппараттар, мамлекет тарабынан булар ошо 3-чү аппарат коюлуп атат. Angiografiya tizimi ishga tushirilsa, yurakning infarkt kasalligini oldini olishga sharoit yaratiladi. Sababi uning yordamida qon tomirlarining qay birida qon o'tmay qolganligini aniq ko'rish mumkin deyshadi mutaxassislar. Hozirda kasalxonada mazkur apparatga bo'lgan muhtojlik yuqori. Abduqapir To'xtanazarov yurak kasalligiga chalinganligi 3 yil bo'lgan. Shifokorlar uni O'shdagi angiografiya apparatiga tushib kelishni aytishgan, lekin bemorning unga imkoni bo'lmagan. Yo'q deganda yo'l kerak, nimaga qayoqqa borib jataman, qayerni bilmayman da, O'shdan da. Anan o'zim o'rqchal bo'lsam, qanday jaqim bo'lsa yaxshi da, kelib o'tib, o'tib olatiman men.
Bu vaqtgacha tegishli ministrlik tomonidan ajratilgan mablag' masalani hal etishga yetmagan. Mahalliy hukumat tomonidan hozirda 1,5 million so'm mablag' ajratilgan. Undan tashqari kardiologiya jamoati tashabbusi bilan marafon o'tkazilgan. Hozirda undan 1,5 million so'mga yaqin mablag' to'plangan. Сол инфарктқа жеткізбес үшін біз жүрек орларының 80-90%-ын барын ошол аппаратқа салсақ, biz infarktқа жеткізбейт болчук. Janubiy hudud yurak qon tomir xirurgiya ilmiy markazining bir tomonini ta'mirlash uchun 4,5 million so'm mablag' sarflanadi. Ikkinchi tomoni foydalanishga topshirilsa, bemorlar uchun xonalar va jonlantirish bo'limi ochiladi. Hozirda qolgan mablag'ni topish choralari ko'rilmoqda. Kelasi oydan qurilish ishlari boshlanib, kelgusi yilda foydalanishga berilishi rejalashtirilgan binoda bu vaqtgacha yurakka 600 dan ortiq operatsiya amalga oshirilgan. Bugungi kunda esa operatsiyaga muhtoj 7000 ga yaqin bemor bor ekanligi aytilmoqda. Ertaga payshanba kuni Qirg'izistonda havo pastlaydi. Bu haqda Qirg'izgidromet bildirdi. O'shdagi 5 balli zilziladan hech kim jabrlanmagan. Ma'lumotga ko'ra, g'arbdan esgan shamolning tezligi soniyasiga 4-9 metrga yetadi. Bishkek bilan O'sh shaharlarida yog'ingarchilik bo'lmaydi. Havoning harorati kechasi 4, kunduzi 12 darajalik bo'ladi. 15 noyabrda ayrim hududlarga qor yog'ishi kutilmoqda. Tog'li yo'llar muzlab, sirpanchiq bo'ladi. Bugun seshanba kuni Bahrayn bilan Qirg'iziston futbolchilari orasida o'rtoqlik uchrashuvi bo'ladi. Bu haqda Futbol federatsiyasi bildirdi. O'yin Bahrayn poytaxti Manama shahridagi milliy stadionda Bishkek vaqti bo'yicha soat 21:00 da boshlanadi. Qirg'iziston terma jamoasi tarkibida Anton Zemlyanukin yo'q. O'yinchi shuning bilan jamoaning 6-uchrashuvida ishtirok etmayapti. Bu vaqtgacha Qirg'iziston bilan Bahrayn terma jamoalari 5 marta uchrashib, Qirg'iziston o'rtoqlik o'yinida g'olib bo'lgan. Xalqaro futbol federatsiyasining reytingida Qirg'iziston 99-o'rinda bo'lsa, Bahrayn 123-o'rinda kelmoqda.